aynan nasafga tegishli yo'g'ini ko'rsatib, qo'shimcha ko'rsatkichlarga bog'liq bo'ladi. Borishadi uchrashuv mobaynida ham. Hozir esa uchrashuv bosh hakami, hakamlar ishtirokida ikki sardor so'nggi detallarga oydinlik kiritib oladi. Demak, Ishmurodov malakali referi, bugun unga ham omad tilaymiz. Bu esa video assistent referi tizimida ish olib boruvchi insonlar, ularga Ahrol Rizqullayevga qarshimiz degan bir message xabar yondashuvga futbolchilar, klublar munosabat bildirishmoqda. Bizga esa mana namoyish etilayotgani bu Nasaf jamoasi tarkibi, asosiy tarkib. Bu xalqaro uchrashuvlarni ko'rar ekanmiz, mana shunday kadrlarga alohida e'tibor qaratamiz. Bizda ham albatta Ro'ziqul Berdiyev o'z joylariga yo'l olishdi. Bu esa aynan Mirjalol Qosimovning tanlovi, bu yerda ham sxema o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Farqli o'yin uslublari bugun to'qnash keladi. Ya'ni uslub yondashuv jihatidan tarkiblarga o'tsak bo'laveradi do'stlar. Demak, men mezbonlardan boshlayman xalqaro me'yorlarga amal qilgan holatda Nasaf jamoasi darvozada 35-chi raqamda Azon. Bu tabiiy. Siddiqov kreativ futbolchi. Mashg'ulotlarda ishlangan variant tanlandi. Zorba yo'llandi va gol! Ungacha ham tushunib ulgurdik mana. Uzatma. Uzatamiz. Yelkama-yelka kurash. Futbolchi yiqilib tushdi. Manzur Ismoilov. Manzur Ismoilov sakrab yeta olmadi. Undan avval yiqilib tushgan futbolchi esa ikkinchi raqamdagi Komilov Dekor. Mana shunday vaziyat. Mezbonlar oldinga chiqib olishdi. Harakatlarni Nasaf esa navbatdagi hujumga o'tmoqda. Sidiqov to'p bilan markazdan variantlarni izlamoqda. Javohir o'zi fintlar bilan zarbagacha bormoqchi bo'ldi. Biroq markazda kurashda yana mezbonlar g'alaba qozonishmoqda. Biroz qaltis o'yin. Oh, biroz emas. Hatto kartochkaga sabab bo'ladigan darajada deb hisoblamoqda hakam va cho'ntagidan sariq kartochka olib Hamborov maydonda va gol o'tkazib yubordi. Voy, chiroyli kombinatsiya. Javohir Siddiqov qanotga uzatma berish mumkin yoki mana bunday zarbali qanday o'ynadi Lima Cruz. G'oya zo'r edi. Zo'r edi o'sha qanotdan kirib borayotgan sheriga Siddiqov to'pni yanglishmasam yetkazishni bo'lib qo'riqlashyapti ko'rinishidan. Baland uzatma Ergashev bir qadam tashlaydi-yu lekin kelmoqda va bu barqarorlik degani. Shubhasiz ajoyib kombinatsiya chap qanotdan g'iyos to'pni qabul qilib oldi. Darhol raqib futbolchi ham paydo bo'ldi. Oh, qanday butsaning tashqi tarafida Komilovdan o'tib boshqa bir futbolchiga kelib tushdi. Bosimni davom ettirib to'pni olib qo'yishi mumkin. Qoida buzildi. Hujumdagi faul. Yaxshi uzatma, muhimi aniq. Gadoyev chiroyli o'tdi va uzatma amalga oshiryapti. Ancha baland qarama qarshi qanot turgan sherigiga o'tib qoldi. Akromjon Komilov uzatma, xavfli zarba yo'llanishi mumkin. G'iyosov va himoyachilar ham qaytarishdi. O'sha chiziq bo'ylab turib olgan futbolchilar bu o'yinni ko'proq OKMKning taktikasi ichkariga zarba va Qosimov shogirdlari men boshqacha ta'rif bera olmayman. Olib chiqqandi. Bilmadim, Nematov ham albatta tayyor edim. Bu safar ham Ederson o'xshab uzatma amalga oshirib berdi. Oh, qanday xavfli vaziyat, darvoza bo'sh. Aytmagan ekan darvozabon chiqib kelayotganini yoki himoya shunchaki amini. Oldinga yurmoqda, ochilishi lozim. Cruz ochildi. Lima Cruz 2-0. Faol boshladi OKMK, ammo ikkinchi golni o'tkazib yuborishga majbur bo'lyapti. Bozorovdan assist. Sundalov 5-chi golni urgandi. Lima Cruz esa ikkinchi golni urdi. Ikkinchi golni ana shu tariqa uryapti. Botral oldinga chiqdi. To'g'ri qaror bunday vaziyatlarda, ammo ulgurgan Bozorov qanotga Muhammadiyevga Shuhrat Muhammadiyevdan pas Limaga, bu safar Anzur to'p Qosimov o'tib ketdi. Gadoyev zarba ekan bu. Oqtam. Bozorov bu xavfli bo'lishi mumkin. Oybek jarima donchasiga chekirdi. Bozorovdan uzatma zarba yo'llandi. Himoyachilar qaytarishdan zur ham ishga kirishdi. Ali Ibragimovich uslubida to'pni qaytara qoldim. Oyni kirish kerakligini ko'rsatmoqda. Haqqi nazariga. Siddiqov undan uzatma. Zarba yo'llandi. Shu qadar osonmi? Aliqulov yana zarba yo'lladi. Uchib keldi. Zarbani sal o'xshata olgani yo'q bu safar, lekin mana qarang. Hop.
Kanattan ichkariga pas, Anzur Usmonov yo'nalishni o'zgartirmaganda qiyin bo'lardi hozir. Mana bu yerda esa qoida buzilyapti. Muskira Kaluqulov. Mana. Ahmadaliyev yaxshi o'tdi. Chalg'itmoqda hali ham. Va nechanchisi raqsga tushadi. Endi oshirib yubordi endi. KMKning burchak zarbalari xavfli. Ya, bu safar emas. Bu safar emas, bu safar juda omadsiz. Oh, mana bu to'qnashuv. Ovoz juda ham. Shu hakam sariq kartochkani olib Qosimovga ko'rsatdi. Chiroyli, biroq hali manzilsiz deymizmi? 17-chi raqamda maydonga tushgan va faol bo'lish ko'rinayotgan Suhrob Nurullayev. Yana bir harakat qilib ko'rgan. Qanotga, yana Nurullayev. Baland pas. Chiroyli zarba bilan yakunlasa bo'ladi. Shoshayotgani yo'q Qamonov. Zarba yo'lladi, kuchli zarba chiqdi. Yuqorilatib to'p yetkazilmoqda. Yuqorilatib Anzur Usmonov bo'l davom ettirish mumkin. To'g'ri darvozaga qaytarishdi. Himoyachilarning o'zi qaytaryapti. Nematov ham otilib qo'yapti. Menimcha bu safar ham himoyachi uzoqlashtirdim.